Bana çaka bakamadı diye bir gana yurtdaki rızkları yürgen hemen asırasın. Katırgın bana kilerini hem asırasın. Geçiksem hizmetu seferden yolunge intizar közlerim. Dünyada en şirin eselden şirin rah anemnin sözleri. Bağrıge atırsam hıdları cennetten kifaya terelgen. Anemnin bir parça canıdan minin hem bir canım yerelgen. Yetti felekke nalışım yese de beraber gam emez. Anam var hal buler her işim. Amedim hiç kimden kem emez. Selam ve istekler gibi. Antrolü salutlar hamatlar. Video başlanışı değilse bitti. Like yaz. Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar, barcha-barchangizga xush kayfiyat talab qilamiz. Bugun biz Buxoro tabriklari YouTube kanalining ijodiy jamoasi ayni paytda Shofirkon tumaniga yetib kelganmiz. Bu yerda hozir farzandlari musofir yurtda yurgan aziz onajonimiz, Muhabbatxon onajonimizning tavallud topgan kunlari munosabati bilan, payg'ambarimizga ummat bo'lgan shukrona kunlari munosabati bilan musofir yurtda yurgan qizlari Dildora opamiz nomlaridan qolaversa o'z bag'rlarini to'ldirib yurgan Dilafruz opamiz, Zohidjon akamiz hamda Dilnoz opamiz nomlaridan tabriklab, bugungi shodiyona kun munosabati bilan yuzlariga ozgina bo'lsa-da kulgu tabassum olsak, biz bundan o'zimizni baxtiyor hissetamiz. Demak biz aynı dakikalarda ularni kutmoqdamiz. Ular mana shu darvoza orqali chiqishlar bilan o'z dasturlarimizni boshlaymiz. Bugungi tabrigimiz boshqacha bo'ladi. Ya'ni Dildora opamizning talab va istaklariga binoan chiroyli salutlar ham otiladi. Onajonimizning kayfiyatlarini ko'taruvchi nima bo'lsa, hammasini bugun ularga ko'rsatishga harakat qilamiz. Demak bizni kuzatishda davom eting. Video boshlanishida esa bitta like bosing. Qani ketdik. Havaga assalomu alaykum deb qolamiz. Assalomu alaykum barcha onaxonlar, aziz opa singillar. Bugun biz mana shu fayzli xonadonga yaxshi niyatlar bilan tashrif berganimizni alohida ta'kidlab o'tmoqchimiz. Ya'niki, ushbu xonadonning haqiqiy ma'nodagi qirolichasi hisoblangan, farzandlarining duogo'y onajoni hisoblangan Muhabbatxon onajon, bugungi tavallud topgan kuningiz, payg'ambarimizga ummat bo'lgan shukrona kuningiz bilan sizni chin yurakdan tabriklab qolamiz onajon. Barcha farzandlar, qolaversa mana shu yerdagi nabiralar duolar qilib yurishdan hech qachon charchamang degan niyatlar qilib qolamiz. Va albatta hozir siz topishingiz kerak bo'ladi. Onajon, topingchi biz kimni nomidan sizni tabriklayapmiz? Avvalo Xudo yo'l bergan bu ishlarni qilibdilar. Allohga shukr.
Xo'jayinim yig'lashi yuragimga sig'madi. Bachalarim, mana shu bachalarim tashib qo'yadi. Farzandlarim deb o'ylayapsiz, to'g'rimi? Va siz to'ppa to'g'ri topdingiz onajon. Barcha farzandlaringiz nomlaridan sizni chin yurakdan tabriklaymiz. Qarsaklarni bemalol chalib qo'yishlaringiz mumkin. Onajon, bugungi tavallud topgan kuningiz munosabati bilan xususan musofir yurtda yurgan farzandingiz Dildora opamiz chin yurakdan niyat qilgan ekanlar, onajonimning bugungi tavallud topgan kunlarini, payg'ambarimizga ummat bo'lgan shukrona kunlarini ko'taring kayfiyatda o'tkazish niyatimiz bor. Onajonimiz bizni voyaga yetkazgunga qadar ko'p qiyinchiliklar boshlaridan kechirganlar. Va albatta, bularning hammasi ortda qolgan rost bo'lsin-u. Bundan buyog'iga onajonimiz bizni har doim namozlarda duolar qilib kelsalar, biz kirib kelganimizda bizni kulib kutib olsalar, biz uchun eng katta baxt mana shu deya alohida ta'kidlab o'tdilar. Ushbu jannatim onam deb yozilgan guldastani aynan sizga berib qo'yishimizni iltimos qilganlar. Qarsaklar sadosi ostida sizga topshirib qo'yamiz. Marhamat. Rahmat. Qolaversa hamma mana shu yerdagi yaqinlaringiz nomlaridan sizni chin yurakdan tabriklab qolamiz onajon. Barcha farzandlar bo'lsa omon bo'ling degan niyatlar qilib qolamiz. Biz sizga savol berganimizda bir gapingizga alohida e'tibor qaratdik. Xo'jayinim, hozir bu dunyoda yo'qliklar sababli ko'nglimga sig'mayapti dedilar onajonimiz. Mana shunday vafoli, xo'jayiniga har doim sadoqatli onajonlarimiz bu hayotda ko'paysin. Sizni hozir musofir yurtdan farzandingiz Dildora opamizning o'zlari kuzatib turibdilar. Chiroyli niyatlari, istaklaringiz bo'lsa, bugungi kundan taassurotlaringiz bo'lsa, bemalol aytib o'tishingiz mumkin. Marhamat. Alam avvalan bir hammalasi xush kelibsizlar. Hammalasiga Alloh miyot bo'lsin. Shu kuni bilan kecha bilan bir pishir-pishir qilgan uylardim Dildora shu bir nima tashkil qildiribdi deb akalariga aytdim. Xudo yor bo'lsin bachagina musofir yurtlarga Xudoni o'zi asrasin. Elbikka ham bilan qo'sha bir ayol bilan beringlar, mehridim bilan dilabriz. Elbik bilan Dildora, Zebo kelinim bilan Mirzojonim. Dilnoza bilan el yurginam, hammalar sog' bo'lsalar, salomat bo'lsalar, hammani bachasi sog' bo'lsin, qayerga yurgan bo'lsa, bola chaqa boqaman deb begona yurtdagi rizqlar yurgan hammani asrasin, qatorga manikilarni ham asrasin, Dilnoraga ham uzoqqa Alloh yor bo'lsin, umrlari daroz bo'lsin, imkon shodkon bo'lsinlar. Xudodan nima so'rasam, ziyodasi bilan shular uchun bersin. Bosh bel o'tirgan Shavkat ukam kelgan, Mastra kelgan, Oygul kelgan, aynalar ukalarimdan Miragina, hammalasi bachalasidan sog' bo'lib, el avlodim Usmonovichlar qilishibchilarga Allohning o'zi rahmatlarini nazarini tashlasin. Bo'ji otamiz Vafo bobo hamdir dasxoni peshkasiga o'tirib, faqat duolari Allohim ko'p bir qatorga manikilarga ber, ko'p nasli qatorga manikilarni asra deydilar. Allohni o'zi asrasin. Xudo yor bo'lsa, hammalasi katajlarga borib, yo'ylib sochib payg'ambarimizga salomni aytib, Allohni roziligini tilab kelishni hammalasiga taqdir nasib aylasin. Allohim bizga yor bo'lsin. Umrlar daroz bo'lsin. Shirinkom shotkom bo'linglar. Bu yerga xizmatga kelgan bu yigitlarni ham Allohni o'zi panohini asrasin, shirin komshot ko'm qo'shapirayman, bizga kasbkorlarga rivoj ko'rmaysin. Allohim faqat yaxshiliklarga xizmatlar qilishni nasib bir o'zlatmasin. Payg'ambarimizni Allohim tug'ilgan kunlari, tug'ilgan oylari bugun. Oldingi kitoblarga 12-chi kuni tug'ilgan deydilar, shuni 12-chi kuni uchun qilingan mavludlarimiz qabul bo'lsin. Allohim har kun ham nishonlasak arziydi. Allohimni azizlarini az qilgan har bir bandani Allohimni o'zi az qilsa xush kelibsizlar. Uyga kiringlar, o'tiramiz, davom ettiramiz. Xudoyimni yaxshi kunlarga yana birga ko'payishib o'tirishimizni taqdir nasib aylasin. Xudo yor biz, ichim to'layu aytolmayman. Rahmat deymiz kattakon, rahmat. Onajon, sizni mana shunday duolar qilib yurishingiz o'zi farzandlar uchun eng katta baxt hisoblanadi. Dildora opamiz ta'kidlab o'tdilarki, biz farzandlar bitta narsadan xursandmizki, onajonimizning mana shunday hoji ona bo'lib yurganlarini, nuroniy onaxon bizni duolar qilib yurganlarini ko'rib turibmiz. Bundan albatta boshimiz osmonga yetadi deya alohida ta'kidlab o'tdilar. Mana shunday shodiyona kunlar
xonadoningizda bardavom bo'lishini tilab qolamiz. Muhabbat xonajon, yana bir bora tavallud topgan kuningiz muborak bo'lsin. Farzandlaringizni hamma-hammalari sizni yaxshi ko'radilar. Qolaversa, hamma-hammamizni mehr oqibatli qilib tarbiyalaganlar, buning uchun alohida minnatdorchiligimizni yo'llab o'ting dedilar. Mana shunday kunlarga yetkazgan Alloh taologa hamd va sanolar aytamiz. Hammamiz bir ovozdan tabriklaymiz deya qutlab qo'yamiz. Marhamat. Onajon to'g'risini aytib, xursand bo'ldingizmi? Ularning hamma-hammasi sizning xursandchiligingiz uchun. Siz doimo xursand holatda yursangiz, farzandlar uchun eng katta baxt mana shu. Farzandjon, Dildoram, Dilafruz, Dilnoza, hamma yaqinlarim qator aytadi sizga, xo'psizlarim, kelinlarim, hammalarga Allohning rahmatlari yog'ilsin. Shu kunlarga yetkazgan Allohimga ham sanolar bo'lsin. Shunday yoshni bergan Allohimga shukronalar bo'lsin. Tasannular bo'lsin ki, zamonimiz yaxshi bo'ldi. Mana bu tantanalar, yaxshi kunlarni bemalol bajaramiz. Hamma joyga urushlar bo'libdi, odamlar o'libdi. Ushlarga ham Allohning rahmi kelib bas-basanda bo'lsin. Bu toshqinlar bo'libdi, bas-basanda bo'lsin. Xudoning qahridan, g'azabidan Allohni o'zi asrasin. Alloh faqat yaxshiliklarni munavvar qilyoq desa, shu yaxshiliklardan hammalar vaqtimiz bo'ldi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Allohim shukronalar bo'lsin Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam jamiki azizga turisan. O'tgan genalarimizni Xudo rahmat qilsin. Sog' bo'linglar ilohim. Rahmat deymiz, kattakon rahmat. Mana shunday kunlarga yetkazgan Alloh taologa hamd va sanolar aytib qolamiz. Qolaversa, onajonimizning ko'zlarida hozir yoshlari ko'rib turibmiz. Bu ham bo'lsa albatta quvonch ko'z yoshlari, to'g'rimi onajon? Ilohim har doim ko'zingiz quvonch ko'z yoshlariga to'la bo'lsin, g'am ko'z yoshlarini hech qachon ko'rmang deya niyatlar qilib qolamiz. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onaning taftiyu mehri boshqacha. Kirsa hamki hatto 90 yoshgacha ona bor dunyoda yashash boshqacha. Yashaydi onamiz bizlarni o'ylab, tunu kun Xudodan baxtimiz so'rab, onasiz qolganlar to'ymaydi yig'lab, ona bor hayotda yashash boshqacha. Odamda martaba, obro' bo'lsa ham, qo'lida millionlab, milliardlab puli bo'lsa ham, yonida otasi hayot bo'lsa ham, ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onangizning umriga umr tilaymiz. Bir umr Xudodan baxtni tilaymiz. Onasi yo'qlardan uzr so'raymiz. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Ilohim, siz aziz onajonlarimiz boshimizda har doim sog' salomat bo'lib yuringlar. Farzandlarni orqalaridan umra haj safarlariga borib nasib bo'lsa, katta haj safarlariga borish niyatlari ham bor ekan. Aytishingizdan chiqibdi. Albatta, yana o'zlari katta haj safarlariga yuborish baxti albatta nasib bo'lsa aylansa, har bir necha marta borib farzandlar bilan birgalikda tavof qilib kelish vaqti sizga nasib ro'za aylasin deganlar qarsaklarni bemalol chalib qo'yasiz. Onajon doimo sog' salomat yuring, har doim farzandlar boshlarida omon bo'ling. Hozirgi so'z navbatini esa Dilnoza opamizga beramiz. Marhamat Dilnoza opa, chiroyli niyatlar, tilaklarni bemalol yo'llab o'tasiz. Assalomu alaykum, kelgan hamma barcha yaqin qarindoshlarga bugun onajonimni tug'ilgan kunlari, onajon jannatda mehrli gap. Ojonam, yuzga kiring, boshimizga sog' bo'ling. Eng kichik nevarangizni nikoh to'yi, beshik to'yi, sunnat to'ylariga bosh bo'lib o'tiring. Ana shu yerdagi hamma yaqinlarimiz ham bosh bo'lib o'tirsinlar. Siz ham boshimizga sog' bo'ling. Rahmat deymiz kattakon. Hozirgi so'z navbatini esa Zohid akamizga beramiz. Zohid aka, marhamat. Chiroyli niyatlar, tilaklarni onajoningizga bemalol yo'llab o'tishingiz mumkin bo'ladi. Marhamat. Avvalambor, assalomu alaykum, hurmat qilib kelganlaringiz uchun onajon bugungi tug'ilgan kuningiz bilan sizni chin qalbimdan tabriklayman. Bunog'im tug'ilgan kunlarni doim ko'pini ko'ring, doim baxtimizga sog' salomat bo'ling. Boshqa gaplar. Rahmat deymiz kattakon, rahmat. Har doim sog'lik salomatlik hech biringiz tark etmasin. Onajoningizga ko'rsatayotgan mehr oqibatlaringiz kelajakda sizlarga farzandlardan qaytishini albatta tilab qolamiz. Mana shunday faizli kunlar xonadoningizda bardavom bo'lishini tilab qolamiz. Dildor opamiz ta'kidlab o'tdilar,
Onajonimning qo'li bersa biz farzandlarning holimizdan xabar olib turguvchi dadam o'rnida hozir dadam bo'lib qolgan Shavkatjon amakimiz borlar dedilar. Ularga so'z navbatlarini beringlar, chiroyli niyatlarini, tilaklarini yo'llab o'tsinlar dedilar. Marhamat qilib ulardan niyatlarini eshitib qolamiz. Assalomu alaykum hammalaringizga. Mana Bojon amamiz ham ulug'. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Alloh akbar, rahmat deymiz katakon, rahmat. Dildora opa bilan gaplashganimizda ular aytib o'tdilarki, 12 yildan buyon musofir yurtlarga qatnayman. O'sha paytlarda har doim onajonimni sog'inganimda ko'zim yumsam onajonim ko'z oldimga keladilar. Albatta ularga video orqali qo'ng'iroq qilaman. Bir kulib qo'ysalar, men uchun hamma g'uborlarim tarqab ketadilar. O'sha paytlarda bir maktub yozib turaman, agarda ma'lumot kelmasa, onajonim uchun o'qib beringlar. Hozir agarda ruxsat bersangiz, o'sha maktubdan o'qib beramiz. Eshitasizmi onajon? Hozirgi aytiladigan barcha maktubdagi so'zlar hammasi Dildor opamizning yuraklaridan chiqqan samimiy so'zlar hisoblanadi. Assalomu alaykum, biz uchun qadrli bo'lgan mehribonimiz, aziz insonim. Jannatdagi gullar kabi go'zalimiz, qurlar kabi betakrorimiz bo'lgan mehribon onajonim. Bugungi shukrona kuningiz, go'zal yoshingiz bilan sizni samimiy muborakbod etamiz. Volidam, siz boshimizdagi tojimizsiz. Hamisha har dam o'zingizni ehtiyot qiling. Sizni hammamiz yaxshi ko'ramiz. Bizdan xavotir olmang, ishlarimiz joyida. Har doim sizga qo'ng'iroq qilganimizda, har doimgidek bir kulib qo'ysangiz, biz uchun eng katta baxt mana shu hisoblanadi. Onajonim, Xoja onajonim, sizga bo'lgan mehr muhabbatimni tasvirlashga so'zlar ham kamlik qiladi. Parvardigor sizday insonni bizga ona qilib berganiga ming shukronalar aytaman. Musofir yurtlarda yurib shuni tushundimki, sizdan boshqa, jigarlarimizdan boshqa bizga hech kim chin do'stlik qila olmas ekan. Ba'zan ko'nglingizni og'ritgan bo'lsam, bilib-bilmay bir gapni ikki marta qaytargan paytingizda sizni ranjitib qo'ygan bo'lsam, sizdan ming bora uzr so'rayman. Onajon, tavallud topgan kuningiz yana bir bora muborak bo'lsin deya xatlarga yakun yasagan. Ushbu so'zlarni qabul qilasiz onajon. Xursand bo'ldingizmi? Sizni xursandchiligingizga yanada xursandchilik ulashish maqsadida ular yana bitta surpriz tayyorlaganlar. Lekin o'sha surpriz nimadan iborat ekanligini biz ham bilmaymiz. Hozir mana shu yerdagi yaqinlarimiz o'sha paytda 10 gacha sanasalar o'sha surprizimizni men ko'rsataman dedilar. Agarda hamma 10 gacha sanashni bilsa, 10 gacha sanaymizmi? Birgalikda qani ketdik. Bir ovozdan hamma sanash kerak lekin. Onajon o'zingiz boshlab berasiz, birdan boshlab. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Rahmat. Onajon to'g'risini aytdik, qo'rqib ketdingizmi? Ularni hammasi sizni xursand qilish uchun edi. Hani kechirim so'raysan, nima uchun mana kechirim so'raysan? Agar shu qizni qo'shimga bo'lmaganda edi, xo'jayinim o'lganlarga uy to'laydim. Shu bachalar bilan xursand bo'lib yurdim. O'lib qolaman deb o'ylardim. Shu bachalar bilan yaxshi bo'lmadi. Kelinim 3ta bachasi, bola hozir 3tasi qo'shimga 6ta bacha bilan davom choq bo'lib yuribdi. Shular uchun yashash kerak ekan degan fikrga keldim. Bachalar uchun yashash kerak, intilish kerak. Lekin o'zim ham tinmasang bibiman. Xudoga behad shukr. Yo'llar jannatdan bo'lsin. Allohimning o'zi rahmatlari yo'qsin. Avlod ajdodlari bilan jannatlarga bo'lsinlar. Vaqt soati bilan jannatlarga birga bo'lishi taqdir nasibayli. Asli ayriliq bu o'lim emas. Jannatga tushib, men tusholmay qolsam, bu haqiqiy ayriliq bo'ladi. Alloh rozi bo'lsin. Mana sog' bo'linglar, umrlar taroz bo'lsin. Aka ukalari, ota onalari bilan jannatlarga bir bo'lsinlar. Ukalari ham bor shu yerga. Alloh hammaga nalar rahmat qilsa, ikkita ukalari qo'lda, ikki avinasini Farhodjon ham Shavkat ham umri taroz bo'lsin. Bachalarim ko'rsa kulib ko'tarib yuradi.
Allah bizi yorun kısın. Sağ beline, selamet beline. Dizor gün hem. Dizor işlerim biter, dizor uyuyor aman sanki. O da yormasın bacam ya. Aslı hemşire yürgen geç kimi öyle kemirge işlerim kadı yorayda. İyi bacam bir korkulmuşsan sen onacaksız için değil. O da yormasın. Ama ona bacalı sokmasın. Ötken onalar rahmet yaşayıp gelen hiç kasap yemesin. Rahmat, siz ham doimo sog'-salomat yuring onajon. Agarda siz farzandlar tomonlaridan albatta ko'rsatilgan mehr-oqibatlardan siz xursand bo'lib yursangiz, ishonchimiz komilki, marhum dadajonlarning ham yotgan joylari jannatlarda bo'ladi va albatta ruhlari shod bo'ladi. Iloho, mana shunday kunlarga yetkizgan Alloh taologa hamd va sanolar aytamiz. Doimo boshingizga sog' bo'ling. Rahmat. Otamiz, onamizdan keyin, akalardan keyin siz qoldingiz. Faqat yaxshi kunlaringizga. Barcha kunlarga doimo boshimizda bo'lib mana shunday biz yuzga kirgan vaqtda ham yo'limizda bo'ling. Mana shu nevaralarni Nozat tengi o'sha eng kichik nevaralarimizni ham baxtli uylarga birgalikda o'tkazaylik. Xudiginani iloyim omadini bersin. Sog' omonligini qaytib kelsin yeri bilan. Doim baxtli saodatli bo'lsin. Qizlari ham o'ziga o'xshagan baxtli saodatli bo'lishini tilab qolamiz. Hammamiz katta rahmat dodiga yana bir bor. Yana sog' bo'ling, salomat bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin. O denegenem kicazı ön mata durama, uç mata durama, tör mata durama. Ha bir vicdanıma böyle öptü de duradı. Bacağımla umru dar ol besin. Ama soğuk besin. Zülügenem o dene. Kuzuk koşumdaki Amine, Nur Seydelerim, Sülöblen Trikmen. Hamza genemle göylerge kudu birgen Hamza Cunum bor. Katta böyle tüyüm bizden şokum bor. Mahraptan to Hamza Cun geçe bilgen nabiralarım. Hamasını tüylerge ötürüşüne hemen azga nasıl bir yüz eylesin. Allah'ımızı yorlakıp yaşı kuruna geçemeyiz. Rahmat, ilohim aytganingiz kelsa onajon, bugun xursandchilik kuni, to'g'rimi? Xursandchilik kuni yanada boyitish maqsadida farzandlaringizga keyingi iltimoslari bor. Onajonim uchun bitta sho'x tarona qo'yib beringlar, hamma bilan birgalikda chiroyli raqslarga tushsinlar. Onajon, raqsga tushasizmi? Marhamat, sho'x tarona sizlar uchun yangraydi. Hamma-hamani raqslarga chorlab qolamiz. O'rnini hech kim bosa olmas. Uni hech alishib bo'lmas. O'rnini hech kim bosa olmas, uni hech alishib bo'lmas. Qirolicha, bu mani onam bo'lar. Qirolicha, bu mani onam bo'lar. Mani faqat u bilar, mani borimcha ko'rar. Qirolicha, qirolicha, qirolicha. Bu mani onam bo'lar qirolicha. Bu mani onam bo'lar. Mani faqat u bilar. Mani borimcha ko'rar. Qirolicha, qirolicha, qirolicha. Do'stlarim chekkada tursin. Menga o'tarkin qani kimning so'zi, kimning so'zi? Yorim ham indamay tursin. O'rningiz hech kim bosa olmas. Sizni hech alishib bo'lmas. O'rningiz hech kim bosa olmas. Sizni hech alishib bo'lmas. Qirolicha, bu mani onam bo'lar. Qirolicha, bu mani onam bo'lar. Mani faqat u bilar. Onajon, agarda farzandlaringiz tomonlaridan ko'rsatilgan e'tibordan ozgina bo'lsa-da xursand bo'lgan bo'lsangiz, farzandlaringizning bu qilgan xizmatlari Alloh taoloning oldida ibodat sifatida qabul bo'lishini tilab qolamiz. Chunki onalarga, otalarga xizmat ko'rsatish, ularni yaxshi kunlarda yo'qlab qo'yish, eng asosiysi onajonlarning mazlum ko'ngillarga taskin bo'lish har bir farzandning ham qarzi, ham farzi hisoblanadi. Farzandlaringiz mana shu farzlarni ado etib yurishdan hech qachon charchamasinlar deya niyatlar qilib qolamiz. Siz xursand bo'ldingiz, to'g'rimi? Lekin biz Dildor opadan ozgina xafa bo'ldik, bilasizmi nimaga?
biz sizni yoshingizni so'radik. Onajoningiz necha yoshga kiryaptilar deb so'raganimizda ular bizni aldabdilar. Siz hozir 18 yoshli qizaloqday raqsga tushdingiz. Ilohim har doim yosh ko'rinib yuring onajon. Farzandlaringizni duolar qilib yurishdan hech qachon charchamang degan niyatlar qilib qolamiz. Mana shu yerdagi o'ynab kulib yurgan jajji shirin nevaralaringizni chiroyli go'shangalarga kelin, kuyov bo'lganlarda ham o'zingiz duolar qilgan holatda farzandlar bilan yelkama-yelka turgan holatda duolar qilib qo'yib, bosh bo'lib yurish baxti sizga nasib ro'zi aylasin. Ibodat nima? Yaratganga itoat ham ibodatdir. Haqiqiy bandalik bilan sadoqat ham ibodatdir. Agar Alloh uchun qilsak, tijorat ham ibodatdir. Agar Alloh uchun sevsak, muhabbat ham ibodatdir. Xabar oldingmi bemordan, qarindosh, do'st, musofirdan? Birovni yo'qlasang chin yurakdan ziyorat ham ibodatdir. Onajoning ko'ngli o'tar Ka'ba tavofidan, ular ko'nglini shod qilsang, shu xizmat ham ibodatdir. Ilohim, hamma onajonlarimizga mana shunday fayzli kunlar nasib ro'zi aylasin deya niyatlar qilib qolamiz. Onajon, agarda hozir mana shu yerdagi yaqinlaringizdan chiroyli niyatlar, tilaklar bo'lsa, ulardan ham tinglab qolamiz. Kimga birinchi so'z navbatini beraylik? Hammalar gapirishini xohlayman. Hammalar yaqin, bir-biridan yaqin. Alloh hammalardan rozi bo'lsinlar. Dildorjon, rahmat. Rahmat, Dildorjon. Ovsinlarim, xudolarim kelib o'tiribdilar. Ham kelib o'tiribdilar. Alloh rozi bo'lsin hammalardan. Hamma bachalarim sog' bo'lsin, hammani bachasi baxtli bo'lsin. Hammalardan Alloh rozi bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Chimtirlar. Faqat Maysdagi o'tirsak, mana bir jondomla kecha o'tirib to'ldirib o'n beshga chiqqan oyim bilan birov rahmat aytmoqchi bo'lsalar, sovg'a bermoqchi bo'lsalar, 15 yoshli oyim bilan unga beraman dedi. Mana shunday deganmanda, mani kim qari dedi, kecha o'tirib to'ldirib bugun 15ga chiqdim. Siz qari yosh berdingiz, 18 deb. Doimo shunday deyman. Keyin aytadiki, har doim Maysga 15 yoshli oyimlarga qaranglar, qalay harakat qiladi. Oslarga nima bo'lyapti dedi. Doima yosh bo'lib yuringlar, yoshliklaringiz, husn halovatlaringiz, amallaringiz, kuch-quvvatlaringiz barqaror bo'lsin. Risolat bibi ustozimiz shunday deydilar. Charchamanglar, kasal bo'lmanglar, qarimanglar. Hech kimni charchashga, kasal bo'lishga vaqti bo'lmasin. Hech qachon o'sha ishga moyil bo'lmasin. Doima yoshlik bilan, yurakdagi g'ayrat bilan xalqqa, rizq-g'origa xizmat qilib yurishni hammasiga bugunlarni taqdir nasib aylab, yuzga kirsinlar. Yuzga kirganga ham o'zlari o'zlariga yarasin. Inson o'zi o'ziga yarasa, yuzga kirsa ham yashasin. Yo, shu tirikmi deydi odam. Agar qo'l oyog'iga bo'lsa, menga kirsin. Qachon choy damlab keladi, bacham kelinim qachon oshni suzadi deb o'tirmaydigan g'ayratni bersin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Dildorjon, rahmat bacham. Ilohim aytganini sezsam, onajon farzandlaringiz beshikda yotganlarini eslab bilasizmi? O'sha paytlarda uyqu bermaganlar, to'g'rimi? Bedor tunlarni kunlarga ulagansiz. Dildor bilan Dilafrizning jig'ida Zoid bilan menga yaxshi bo'lgan o'sha vaqt. Bog'chaga birinchi borishga Zoid eng ko'p azob bergan, dadasi 30ga olib bog'chaga borib o'tirgan. Lekin Nozbacham azob bermagan, Dildora shu kun yangi kiyib borsa indamay boraydi. Bo'lmasa injili qilib qo'shib kel, darvozani orqasiga kel, yoshini o'taraydi. Munira kelin bilan uni. Munira kelin bilan. Keling, mana kelin. Bachalarim, ikkisi Munira va Mansura o'qsinam. Bir hovliga bo'lganmiz-a deb zani shu o'qsinlarim bilan. Marhamat. Assalomu alaykum, mana shu yerda yig'ilganlar. Xo'jonajon. Munofa tug'ilgan kunlarni ko'pini ko'ring, boshimizga sog' omon bo'ling. Nevaralaringizni to'yini ko'rishni nasib aylasin. Qatoriga biza ham ovsinlar, qo'shingizga o'tiraylik. Savlat qilib o'tirilgan faxrlanib o'tirsin. Farhod amaki, Shavkat amaki, boshimizga sog' omon bo'lsinlar. Uzoq umr. Желаю счастья. Rahmat. Davom ettiramiz, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli davraga o'tirganlar. Bugun bizani kattamiz, boshchimiz, hojona, muhabbat hojona, yangam nomining tug'ilgan kunlariga yig'ilgan ekanmiz. Shu munosabat bilan kishiga uzoq umr, sihat, salomatlik.
farzandlarni ko'p yaxshi kunlarni ko'rsinlar. Dildoraxon bundan-da ziyoda bo'lsin. Bundan-da ortig'iga munosibsiz. Rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana ham yangam, ham qudum, ham mana shu yaxshi qizlarni menga berib qo'yganlar. Ming bor shukr. Rahmat. Siz she'r aytdingiz endi. Olib bermang dunyo molini. So'ramang ham hol ahvolini. Shirin so'zga berar jonini ayolga bir mehr kifoya. Oltin qilmang mayli turmushin, uni atang oltin kumushim. Shirin so'zga berar jonini ayolga bir mehr kifoya. Rayhonim deb silang boshini. So'ndirmang hech qalb quyoshini. Yashiradi ko'zdan yoshini ayolga bir mehr kifoya. Mana shu ayollar nima? Mana bugun oyjonim tug'ilgan kunlari ekan. Avvalambor shuni tashkil qilgan Dildor ukamizga hammamizga bir fidoyi, jon kuyar, hammamizni bir yaxshi ko'radigan ukamiz. Rahmat Dildor jon kuyar, bular loyim topkalar, yaxshi kunlarga buyursin. Oy jonim umrlar uzoq bo'lsin, doim kasalman desalar aytaman. Oy jon, Hamza jonni siz katta tuygan, chimiliq tuygan, siz bilan birga bo'sh qosh bo'lasiz deyman. Loyim aytganim kesin chin yurakdan aytaman o'chun shu Hamza jonni katta tuylarga man tayyorsiz ishxonadagilarga aytaman shu ishxonaga nima bo'lsa yuyilga nima bo'lsa man o'chun bilan xuddi dugonada shu kelib aytaman bu kishi qayerga borib kelsalar kelib menga aytadilar. Loyim o'chun umringiz uzoq bo'lsin. Shu doim bizani yaxshi yomon kunimizga doim birga bo'lib nima bo'lgan Munirangam, Masturangam. Nima, Farhod amakim, Nasiba yangam, Shavkat amakimni ham umrlari uzoq bo'lsin. Losqay singlim, kechadan buyon bizani uyimizga doim yaxshi yomon kunimizga doim birga bo'lgan. Doim mana shu uyimizga yaxshi kunlar bo'lsin shularga. Bo'sh qosh bo'ling. Zili qizim tabriklamoqchi sizni. Kibichin. Bibi jon sizni 18-iga yana kelayotgan tug'ilgan kuningiz, yana bugungi tug'ilgan kuningiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Yuzga kiring. Yuzga kiring. Iloyim, boshimizga sog' omon bo'ling. Rahmat, salomat bo'ling ilohim. Kelajakda chiroyli bo'changalarga kelin bo'lganlarda ham o'zingiz duolar qilib kuzatib qo'yish baxti sizga nasib ro'z aylasin. Biz farzandlar ba'zan ota-onamizga dunyoni tashvishlarini bahona qilib ko'rsatgan holatda e'tibor qarata olmaymiz. Lekin o'ylab ko'ring, onajon, bundan bir necha yillar avval siz bir daqiqa ularga e'tibor qaratmaganingizda hozir mana shu kungacha yetib kelishmagan bo'lishardi. To'g'rimi? Ilohim, hammalarning ishlariga omadlar tilab qolamiz. Musofir yurtdan eson-omon, sog'-salomat Dildor otamiz ham qaytib kelganlarda ularni quchoq ochib peshonalarda o'pgan holatda kutib olish vaqti sizga nasib ro'z aylasin. Yana bir bora tavallud topgan kuningiz muborak bo'lsin ushbu qarsaklar siz uchun. Esdalik uchun fotosuratlarga tushib qo'yishlaringiz mumkin. Marhamat. Qirolicha bu mani onam bo'lar, qirolicha bu mani onam bo'lar, mani faqat u bilar, mani borimcha ko'rar qirolicha. Qirolicha, qirolicha, bu mani onam bo'lar, qirolicha, bu mani onam bo'lar.